DNS server to'g'riliq texim ishkirlab so'zlamoqchi. DNS degan vaqtda biz cho'qim domain name'ni tushunishimiz kerak-da. Domain name deganimiz shu www.google.com degandek bir tor bekatniki IP adresiniki ism qo'yib qo'ygandek bir ish tushunadi bu. Masalanga biz domain name o'rganishdan burun bir konseptni o'rganishimiz kerak bo'lsa-mu, FQDN degan konsept. FQDN'niki to'liq ismi nima degan vaqtida full qualified domain name degan gap bo'ldi. Full qualified domain name nima degan vaqtida, masalan biz Google deb yozib qo'ysak bu full qualified bo'lmaydi. Google.com deb yozib qo'ysam full qualified bo'lmaydi. To'liq tushgan hammanimiz to'liq domain name degan gapda bu. Biz www.google.com desak bu bir to'liq ismi bor. Hammanimiz nereden so'rasa shu yeri bor bir domain name bo'ldi-da, hamda bundaqcha aytganda. Hamda buni qarab bo'lsa www deydi, Google deydi, com deydi, bu degan nima narsa deb bir savol paydo bo'ldi menga. Bu savolga yana bir savol qo'ysam, amaliyotda bu google.com emas, buni texim to'liq qilib qo'ysak google.com qilib tugaydi-chu bu. Bu nima deganlik deb masala chiqdi. Nimashqa men shuni yozsam, shuni IP adresini qo'llayman. Undan bu com, bu www, Google deganni tushunamiz. Google degan shirkatning ismi edi. Boshqa narsaları nima narsa, nima ortiqcha narsani yozib tushiradigan emas deb o'ylab qilishimiz mumkin. Buni yeyish uchun biz bir narsani tushunishimiz kerak. Ya'ni bu DNS serverlar nima ish qildi degan vaqtida yana bir qatim eskartib o'tsak, masalan, mana bir DNS server deb tursak, bu DNS serverlar o'zining ichiga bir adreslar bilan domain name'larni yozib oldi. Masalan, www.google.com ninki IP adresi 3 deb yozib oldi. Amaliyot o'sh, emas misol qilib deyman. Buni yozib oldi. Andan keyin www.amazon.com ninki 5 deb yozib oldi. Müşta yozib oldi-chu. Agarchanda men o'zimning kompyuterim shu DNS ga uloqliq bo'lsa, mening kompyuterim deb o'ylab tursanglar, men mani ulab qo'ydim. Men shuni bilan so'raymanda, men Google ga bormoqchi deb so'rsam, Google ga bormoqchiman, www.google.com deb bosamiz-ku brauzerga. 3 degan IP adresini biz qaytarib olib berdi. Shun bilan biz 3 degan IP adresini andan keyin izlab ashni nim qilamiz. Chunki google.com deb yozsak bu tor dunyosida xatni tunimaydi-chu. Son siferlarni tunaydi. Hamma narsa tok orqali ma'noda 01 degandek binary sonlar orqali ma'noda degandek-chu. Buni texim cho'nqirlab ketamiz. Lekin hozircha mustaq oddiy tushunib tursak, google.com ni so'rsam 3 ni qaytarib berdi deb tushunsak bo'ldi. Buni qaysi server qildi? DNS server qildi. Buning ismi DNS. Bu DNS server shu mening ismini so'rasa IP adresini qaytarib bergan narsa shu DNS server bo'ldi. Endi masalanga men bir tor bekatni so'rsam, agar meningki bu DNS serverlim u tor bekatni o'zining jadvalida yozmagan bo'lsa qanday qilamiz? degan masala kelib chiqdi. Masalanga men o'zim bir domain name setib oldim. berishki 3.com deb bir domain name setib oldim deb turaylik. www ni qo'shib qo'yaylik bo'pti. Men setib oldim. Mani boshqa odamlar mening tor bekatim chiqmoqchi. Shuning bilan tor bekatim chiqmoqchi berishki.com ni o'ziniki Chrome browser bilan Firefox browsersiga yozdi. Yozgandan keyin buni IP adres almashtirish kerak-ku, o domain name'ni. IP adres almashtirish uchun bu domain name DNS serverga kirdi. DNS server menda qarasa bu narsani yozmagan bu. Qarasa Amazon va Google va lekin berishki.com deb bir narsa yo'q.
Şuna bu çoxum bir yerden izleyiş gerek. Bu nimeden izleydi diye vaqtida root diyen serverden izleydi. Maninki teximi çoğun boğan yoki bo'lmasa mani dadisi demdiq, buvisi demdiq. Bunodimmi bek iliq turmush ko'rgan bir DNSdan so'raydi. Bundan bekrak yomon. Shu DNS serverdan so'raydi. Bu berish kuch degan zat nim narsa deb. Masalan, dadisidan so'raydi deylik. Bu dadisini bu DNSning ismi root DNS deb ataymiz odatda. Root deb. Saqlab oldim. Root address, root domain name bo'ldi. Bu checked bo'ldi odatda. Sonra bundan so'raydi-ku, bu nima berishkuch.com degan shuni adresdan fuqamsa deb so'raydi bundan. Bu root sonra bunun yana bir narsani qaytardi. Men berishkuch.com ni uqmayman, lekin men .com ni fuqaman debchi. Deb yana bir narsa qaytardi. .comning adresini aytib berdim. Masalan, buni texim aniqroq qilib yozsaq, .com laba bir yan deb beray, sana aşağıya berib izla deb. Masalan, bunu misalga ber deb tursa, ma IP adresini bilmem, ma IP adres qizlab baq. Men .comni tuniydi ekanman, bu www berish kuchini tunimaydi ekanman deb aytib berdi. Aytib bergandan keyin bu DNS server yana berib .comni izlaydi. .com ba DNS serverini izlaydi. .comdan so'raydi, berishkuch.com tunamsa deb. Shuning bilan .com deydi, tunayman, chunki bu berishkuch.com deb ismidan chiqib turdi. Meningki ichimda bir IP adresga masalan deb beray, berishkuchning adresini deb bizga berishkuch.comninki adresini qaytarib berdi. Masalan, buning adresini 2 deb turaylik. Bu IP adresini algandan keyin 2 izlaydi. berishkuch.com deganni izlaydi. berishkuch.comdan www degan narsani so'rayman deb deydi. www degan nima degan vaqtda www degan emas, shu bir tor bekatning, shu bir shirkatning ma'lum bir serversining ismi. Aslida har bir serverga bir ism qo'yib qo'ydi-ku, xuddi DNS serverga o'xshash, ularmi bir server. Umi bir mashina, umi bir masalan ma'lum bir xil mulozimat qilgan mashina, masalan tor bekatlarni avatib berilgan yoki bo'lmasa uchurlarni saqlaydigan degandek bir serversining ismi. Masalan, shun bilan bularning bir muncha serverlar bo'ldi. Masalan, uning ismlari, uning ichida www da bir server bor. ERT da bir server bor, HTTP da bir server bor deb o'z xohlagan ism qo'yish bo'ldi-ku bunga. O'zlari ism qilib qo'ydi deb turaylik, misolga. Sonra bu işçi qarab, sen www ni izləyətkensə, www-ninki IP adresi 999 deb əvətib berdi mənə. Sonra mən axırı bunundan sonra www berishkuch.com-ninki zadıq nəlikini mən bilib aldım şimdi. Əməliyyatda mən adres berishkuch.com degan domain name'ninki www degan fuchi qanday desak. İnglizcha serversininki IP adresi qaysi deb degan savol amaliyotda. 9999 deb o'zi saqlab oldi bu ismni. Anki menga aytib berdi. Zaman izlaganman buning ismi. Men axir tushundim buning ismini. Buning IP adresi 9999 ga deb menga deb berdi. Sonra men o'zimning kompyuterda 999 deb routerlar orqali men torbeka chiqalayman endi. Nasvat degan vaqtida rootning ostida root degan root level domain name bo'ldi. Root level domain name odatda bir chekat yoki bo'lmasa A'dan boshlangan, M'da oxirlashgan bir muncha o'zining ismlari bor bir serverlar bu. Bu mundaq aytganda 13 tal mashina emas. Bu degan night yo'g'an
bir serverni o'zi bir munchilgan mashinalarni tarkib topgan murakkabroq bo'ldi, chunki rootning ichida .comga ayir yoki .govga ayir, mana ikkinchisiga ayir bir muncha IP adreslar saqlaqliq. Bu amaliyotda bir muncha mashinalar, lekin bu bir muncha mashinalar ma'lum bir texnika orqali bir IP adresini ishlata oladi. Shunga odatda har bir rootni bir installation deydi. 13 ta installation bu amaliyotda. Şun bilan birinchi shu rootni so'raymiz. Rootning ichida bir muncha .com, .gov, .edu deganga ayir featurelarninki, ashla domain name'larning IP adreslari saqlaqliq. Ashlarni saqlaydigan DNS serverlarning IP adres saqlaqliq bunaqra qilib qo'ysak. Texmini qilib qo'ysak. .com'ning bir muncha DNS serverlar saqlaydi, shu serverlarninki IP adresini deb berdi degan gap. .com, .gov mushu eng aqida kelganlarni biz inglizcha top level domain name deymiz. Odat top level domain name'lardan episoq top level domain name'lardan .com, .gov, mesela hükümet organları işletilen, .gp, .uk diyendek mesela Japonya, United Kingdom diyendek devlet organları işletilen, yakı bulmasa harbiy işler işletilen, email, .email, yakı bulmasa bazen bir organizationlar, bazen bir gruplar işletilen, .org, yakı bulmasa o'qitish işletilen, ma'rif işletilen, .edu diyendek. Mesela mekteplerninki odatda .edu bilan oxirlashadi. Mana bu top level domain name'lar kirdi. Endi second level domain name'lar qaysilar kirdi degan vaqtda second level domain name bu vaqtda jiqlab ketadi. Second level domain name'ni biz o'zimiz qo'ygan ismlar bo'ladi. Masalan, Amazon deymiz, Google deymiz, Twitter deymiz degandek ismlar second level domain name'lar bo'ldi. Hamda third level domain name degan qaysilar deganda third level odatda shu Amazon.com'ning Google.com'ninki serverlarning ismi bo'ldi. Masalan www deb qo'yganmiz, www bo'ldi. Yoki bo'lmasa masalan u bir blog chiqaradigan bir server bo'lsa blog deb qo'ysin bo'ldi. Bu serverning ismini xohlagancha qo'ysa bo'ldi, lekin odamlar aniqroq bir ish qilishga maqsadli bo'lish uchun o'zining ish to'g'riliq bo'ldi. Jiq vaqtlarda www ni ishlatadi. .com'ni top level domain name'ni .com'ni odatda soda set qilgan shirkatlar ya bo'lmasa degandek shaxsiy ishlar ishlatgan tor bekatlar degandek ishlatadi. Hamda buni yana bir nazariyacha ismlarini to'g'risida aytsak, agarda mening kompyuterim udul so'rasa, berishkuch.com'ninki IP adresi qancha deb udul so'rdim, udul javob berdi men 999 deb. Mening kompyuterim ma jarayonlarni uqmaydi, bir munchadan so'rab bergan. Men nimani so'rsam shuni javob bergan, ma'qul javob berish shaklini biz inglizcha nim deb ataymiz deganda recursive query deb ataymiz. Recursive query deganimiz nimani so'rsam shuni javob berdim deb tushunsak bo'ldi. Endi mana o'zimizningki rayonimizning DNS'i masalan qaysi shahar bo'lsa, o'sha shaharning bir DNS'i bo'ldi. Yoki bo'lmasa o'zimiz shaxsiy uyimizga bir DNS qilib olgan bo'lsak, uyimizning DNS yoki bo'lmasa shirkatlarning o'zining shaxsiy DNS'i bo'ldi degandek. Shaxsiy DNS bilan mana root dns.com, berishkuch.com deganlar qilgan mana aloqani masalan men savol so'rdim, udul javob berdi. .com'ga qarab baq deb javob berdi. .com'dan so'rdim, udul javob berdi. berishkuch.com qarab baq deb javob berdi. Berishkuchdan javob bersam, ananiki udul javob berdi. Men 3 odamdan so'rab, ananiki javobimni topdim. Bundaq savol shaklini biz nim deb ataymiz degan vaqtda iterative query deb ataymiz. Atayazımın
iterative query deb ataymiz. Şunu qisqacha qilib bersak, recursive query deganimiz, nima so'rasam shuni javob bergini, iterative query deganimiz, nima so'rasam udil javob bermagini, buni iterative query deb ataymiz. Command promptni assanglar, nslookup deb bir komanda bor. nslookup deb yozib, orqasiga o'zinglar IP, masalan, men Google'ning IP adresi qancha men ko'rmoqchi hozir. Google.com deb bassam, ismi google.com, buningki adresi 127 217 11 4 deb chiqarib berdi.